Hurmatli obunachilar, ko'rib turganingizdek, meni uyim yonib ketdi. Juda ham rasvo holat bo'lib qoldi, ko'rdinglar. Pechkani ichida go'sht pishirayotgandim. Go'sht pishib, uy ham pishib ketdi keyin. Uyda pishgani juda ham rasvo bo'ldi-ku, mayli, hozir borib tuzatish uchun daraxt bilan nima edi, toshlar olib kelaman. Adashmasam mana shu yerda yaxshi daraxtlar bor edi. Bu daraxtlarning asta-asta kamayib ketyapti, daraxtlarim o'rmondan kesilib. Mana shularni ko'paytirish uchun janob merga qancha taklif berdim, daraxt ekaylik deb. Lekin o'zing ek dedi. O'zim ekdim. O'zim ekkanlarim osmon o'sgan, ko'ryapsiz, takoy bo'lgan. Endi yana ekish kerak qaytarib. Ekishni qana ekishim? Joyiga bitta qaytarib ekib qo'ysam bo'ladi. Oho, mana shuncha yaxshilik, qaranglar, shuncha yaxshilik qilib ketayin hammasini. Bittasini mana uzoqroq ekib qo'yamiz. Yaqin joyga eksam, keyin bir-biriga xalaqit beradi, o'sa olmaydi. O'shaning uchun uzoq ekib qo'yibman. Bu esa tezroq o'sishga anchagina yordam beradi. Tak, mana buni chekkaroq ekamiz, yana ekamiz. Tak, mana bu yerda ham bitta tushib qolgan ekan, mayli, uni keyinroq eksam ham bo'laveradi. Uyimda remont qilish uchun ko'proq daraxt olib borishim kerak. Kecha shuni pechkaga go'sht solib turib pishirib o'tirgandim. Qarasam, uy yonib ketyapti. Keyin 101 ga qo'ng'iroq qilib, sirasi chaqirdim. Ular kelguncha o'zim o'chirib bo'ldim. Lekin ular kelgandan keyin yana biz o'chirdik, biz deyapti. O'zim o'chirdim desam keyin ishonmayapti. Keyin o'chirib qo'ydim tayyor qilib. Tushunmadim, bu yerda qanaqa kamaz bu? Oldin bu yerda bunaqa kamaz yo'q edi, qayerdan kelib qoldi? G'alati. Demak, buni kimdir tashlab ketgan. Bitta baloni yo'q-ku buni. Bu qanday yurib kelgan bu yergacha? Bitta emas, deyarli hech qaysi baloni yo'q ekan. Demak, kimdir buni itarib olib kelib tashlab ketgan, bilmayman, ustiga chiqaman. Bu bo'yim yetmayapti, qaranglar, bo'yim pastginada o'zi meni. Tak, mana balonlari yo'q. Oho, orqadagi balonlar bor ekan faqat. Demak, g'irt buzuq mashina, kimdir metallonga tashlab ketyapman deb o'ylaganmi, bilmayman. Lekin bu yer metallon emasligini tushunmagan shekilli. Xo'p, ana endi uyimni tezroq remontini tugatib qo'ysam, remont qilib bo'lgandan keyin mazza qilib ishxonamga borib do'konda savdo qilib o'tiraman. Qurol do'konida savdo qilaman, bilasizlar o'zingizlar ham. Uyim unaqa yonib ketmagan, bir ikkita joyi kuygan faqat, ko'ryapsizlar, chunki olov birdaniga yoyilib ketgani yo'q. Pechka yonib turgandi, pechkadan olovlar sachrab, mana shu nimaga, devorga sachragani uchun ham kuyib qoldi. Endi bu yerni qayta remont qilish qiyin ish emas, albatta, chunki faqat old qismi shunaqa bo'lgan. Keyin ichkaridan bir ikkita joylariga kul tekkandi, u joylarni o'zim chiroyli qilib taxlab qo'ygandim. Tak, mana bu yerga esa yana daraxtlarni qo'yganman. Menimcha juda ham ajoyib bo'ldi. O'zi yongani ham bilmayman, bu yerga bitta taxta tushib ham ketgan ekan. Mana bu yerda ham bor ekan bir ikkita yongan joylar. Bu yerlarni ham tuzatib qo'yishim kerak, albatta. Mehmon kelib qolsa, kelib qaraydi, "O, uyga nima bo'ldi?" deydi. Keyin kuyganini bilib qolsa dabdala. Tak, mana bu yerda ortiqcha blok bor ekan. Bu yerda oldin yo'q edi blok. Tak, mana bu blok ham adashmasam ortiqcha. Eshik ustidagisi menimcha ortiqcha emas. No, mayli, shunaqa tursin, chiroyliroq turar ekan. Ana endi mana bu nima edi? Qora eshikdan qo'yib qo'ysam eshigimga juda ham takoy ko'rinib turadi. Sababi jetellar kirib kelmaydi. Jetellar kirib asabini buzaversa bo'lmaydi. No, qurol do'konimga mana shu eshikdan bostirib yuborishim kerak. Tak, hozir to'xtanglar, kakras qurol do'konimda eshik o'tgan marta bir jetel yaramas sindirib ketgandi. O'shanga qo'yaman, bu eshik paka normal tursin. Keyin bu eshikdan o'zgartiraman vaqt kelganda, lekin hozir emas. Chunki o'sha hozir vaqti emas-da, o'zingizlar bilib turibsizlar-ku. Tak, hozir bu yerga eshik yo'q, ko'ryapsizlar mana. Eshik bo'lganda qo'yar, nima deyapman? Qo'ymasdim. Obbo. Qanaqasiga buni eshikdan qo'ysam bunaqa eshik bo'lib qoldi. Oh, yaramas. Yaramas jetellar shunaqa qilyapti shekilli. Mana takoy bo'ldan endi normalli. Bemalol kirib chiqsa bo'ladi. Jetellar kira olmaydi. Bu eshikni ochish uchun odamga kalla kerak, jetellarda kalla yo'q, o'shaning uchun ochilmaydi. Tak, endi klientlar kelsa birma-bir savdo qilaman deb turgandim, lekin hech qanaqa klient kelmayapti. O'shaning uchun tezroq uyimga borib boshqa ishlar ko'rish kerak. Poliz ekinlarini yig'ishtirib olishim kerak. Sababi baribir g'irt bekorchi o'tiribman-ku. Bekorchidan xudo bezlar degandek, hozir poliz ekinlarimni yig'ishtirib olayin, keyin borib yana qurol do'konidagi savdo ishlarimni davom ettiraman. Tak, hozir mana yig'ishtirib bo'ldim poliz ekinlarini, ko'ryapsizlar, juda ham tez ishlaydigan bo'lib qolganman. Hatto sezishga ham ulgurmadilaring sizlar. Qanchalik tez qilganimni, o'sha kun ham kech bo'lib ketdi men qilganimcha. Bo'ldi, все, normal hammasi. Endi ko'chaga chiqib bir aylanib kelay, kechki sayr degandek. No, kechki sayrga bizda yetarlicha sharoit yo'q, ya'ni ko'chada skameykalar yo'q. No, hali kecham bo'lmabdi. Stop, mashinani eshigi yopig'ida kim ochib ketdi? Tushunmadim, men yopib kelgandim eshigini. Juda mashinada kimdir bormi deyman-a? Rostdan ham kimdir borga o'xshayapti. Demak, qanaqadir tushunarsiz,
balki rostdan ham kimdir bordir. Yo'q, ichida o'tan odam ko'rinmayapti lekin. Eshik ochilib qolibdi, lekin men yopib ketganimni eslayapman. Demak, kimdir nimadir qilgan bu yerda. Lekin atrofda hech kim ko'rinmayapti. Balki o'rmonga qochib ketgandir kimdir. Bu yerda stop, qaraqadir sandiqmi? Qanaqa sandiq ekan? Bu yerda ключ, balonlar, demak, mashinaga kerakli narsalar shu yerda. Balki kimdir mashinani g'ildiraklarini, keyin bir ikkita asbob uskunalarni yechib ketgandir, metallarini, detallarini. Rostdan ham balki qanaqadir o'g'ri yechib ketgan bo'lishi ham mumkin. Lekin menga nima qilsa bor, meni mashinam emas yoki meni yaqin kishimning mashinasi emas. O'shaning uchun e'tibor bermasdan o'z ishim bilan band bo'lib o'tirsam ham bo'laveradi, paka. Tak, hozir ochamiz, yopamiz, qaytarib. Endi klient kelishini kutib turaman shu yerda. Bilmadim qachon klient keladi. O'sha kecham tushdi. Yaxshi tinchgina uyimga bora qolay. Balki klient kelar keyinchalik. Lekin birorta ham klient kelmayapti. Men qurollarni tartiblab qo'yish kerak. Qaranglar qanday betartib bo'lib yotibdi. Bo'ldi. O'q-dorilar bilan qurollar joy almashib qolganda, o'shanga bunaqa birlashtirib taxlab qo'yish kerak. Bo'ldi. Endi uyga borsam ham bo'laveradi asta-asta. Klient yo'q, baribir. Klient bo'lganda ham klientga javob berardim-da, keyin ketardim. Eshikni qulflab ketaman har doimgidek. Agar jetellar yana do'konga ichiga kiradigan bo'lsa, bu marta bu eshikni ham buzib ketadi. Atak bu eshik unchalik buziladigan eshik emas-ku, lekin baribir buzib ketadi, yaramaslar. Juda ham betartib bo'lib ketgan mana shu jetellar bor. Xo'p, endi mana bu yerda KAMAZ, to'xtinglar. KAMAZning oldida kim turibdi? Bobommi? Votda. Bobom nima qilyapti KAMAZning oldida? Demak KAMAZ bobomniki. Hoy bobo. Bobo deyapman. Hoy bobo. Bobomning qulog'i biroz og'irroq. Hoy bobo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolam, qandaysan? Yaxshimisan? Bobo, bu yerda nima qilyapsiz? Bu qanaqa KAMAZ? Bu bilasan-ku, eski KAMAZim, yuk tashirdimi? Shu KAMAZ bu sariq emasmidi? Ko'kka bo'yatganimda bolam. Nima bo'lyapti bu yerda? Tushunmadim. Nimaga balonlarni yechib tashlagansiz? Balon yorilgandi, yangi balon olib kelganib qo'ya olmayapman. Yordam beraymi bobo sizga? Yordamni so'rab yordam berasanmi? Tentak yordam bersang, shunchalik so'ramasdan oddiy yordam ber. Mayli bobo, qani balonlar qayerda edi? Qayerga olib kelgandingiz? Sandiqda edi, o'rmonda ishlayapti, qayerga bilmayman, ular ko'rish kerak. Hozir bobo kutib tursangiz bo'lmasa, men bu yerdagi bir ikkita narsasi o'zgarib qolibdi-yu mashinani. O'sha buzib qo'yibsiz-ku. Endi bilmasam bolam, qarshilikda nima deysan? Mana bunaqa ochish kerak bu mashinani. Esimdan chiqib ketdi. Bilasan, o'z yoshligimda ko'p tuzatardim, hozir tuzatolmayotgan bo'lib qolganman. Unaqa bo'lmasi kerak-da bobo, ko'ryapsizmi? Mana shunaqa tuzatiladi bu. Yaxshi, bolam, sen aqllisan-da, o'zing malodessan. Endi menga balonlarni, narsalarni qo'yib bersang, xursand bo'laman. Mana kulishni olgin, sozla davay. Men hozir mana yerda hozir kelaman, mana shu yerdagi bir o'to'rinlar yig'ishtirdim, bilmayman, sotib ko'rachi. Shunday turibdi, sen meni sozlab ber davay. Bu nima deganingizni unchalik tushunmadim-ku, lekin sozlab ber dedingiz shekilli. Hozir sozlab berishga harakat qilaman. Ammo bolam, tezlash, iltimos, nima qilib Bobo, nima deyapsiz? Nos chekib olganmisiz? Nima bola? Bolam, men sozlamasam. Bobo nima deyapti? Tushunib bo'lmayapti. Mayli bobo, damingizni olib turing, sozlayman. Bolam, malades. Malades degan joyga tushundim. Qolgan joyga vashcha tushunganim yo'q, to'g'risi. Tak, bobo, shu yerdamiz hali ham. Dam olib turing deyapman sizga. Bolam, mashina tuzalmasa men dam olib o'tirganim befoyda. Menimcha bobo siz uyqusiryapsiz, uyqusi kelyapti. O'shaning uchun shunaqa gapiryapsiz-ku. Bilmadim bolam, rostdan uyqusiratgandim. Mashina tezroq sozla, iltimos. Bo'pti, sabr qilib turing. Men bu yerda bir ikkita narsasi yechilib ketdi, qotirib qo'shilardi. Tezlash. Uyqum kelyapti rostdan, uxlab olaymi ekan shu yerda? Uxlang, uyimga borib uxlang bobo, iltimos. Bu yerda qanday yerda uxlashingiz mumkin axir? Bolam, mashinani tez sozla, gapni ko'paytirma, bu yoqqa yur, bolam bor edi o'rmonda ishda. Bilaman, ko'rgandim. Qanday ko'rding? Bugun o'rmonga daraxt chopgan chiqqandimda ko'zim tushgandi, ko'rgandim. Yaxshi, bu yerdan balonlarni mana keyin sirenani olganda borib qo'yib ber. Motor ham bor, ko'ryapsanmi? Ko'rdim. Yuringchi, hozir o'rnatib beraman unda. Davay, yur, bu yerda daraxtlar bor ekan, daraxtlarni o'g'layib, senga dabkrat yasab beraman. Shu uyqum kelyapti. Bobo, uxlang iltimos, bobo. Siz juda ham charchaganga o'xshayapsiz. Nimaga shuni aytsan, charchadim. Nima kunduz kuni kelib shuni qilmadingiz, kechasi kelyapsiz? Kunduz kuni jetellar ko'rsa eski KAMAZ bor ekan deb kuladi dedim-da.
Qayerdan kuladi? O'zlarida hattoki o'yinchog'i ham yo'q. Qayerdan sizga kuladi? Sizning mashinangiz bor zato. Bilmasam bolam balonlar qo'yib bersangiz iltimos. Bo'pti, hozir sabr qilib turing. 2 sekundda qo'yib tashlayman. Tak, olaman. Narigi tomondagi, bu tomondagi balon. Nima bu yerda ikkita balonmi? Da, rostdan ham. Orqa tomonda nimaga bu ikkitadan nima deyapman? Balon qo'yiladi. Ikkita qo'yilishi sabab bittasi charchab qolsa, bittasi ko'tariladi. Tushunyapsanmi? Og'irroq yuklarni ham ko'taradi. Ha, tushunarli. Men bilmayman o'zi bobo, bunaqa narsaga ko'p tushunmayman. O'sha tushunish kerak-da, bolam bilishga. Uyqum kelyapti, bolam. Uxlang bobo, iltimos. Juda ham siz meni ham uyqumni keltirib tashlayapsiz, to'g'ri? Bolam endi nima qilay, qarshilikda. Men sizga tushmayapti bobo. Tushmaydi, tushadi. Bo'ldi, mana tushar ekan rostdan ham. Bilaman, ko'ribsan, men haydab yuribman uzoq vaqtdan beri. Rostdan ham juda ham yaxshi. Tak, mana hozir bobo, buni kulchingizni olib turing, men haydab ko'rsataymikan yo o'zingiz amallab haydab keta olasizmi? To'xtang. Hoy bobo, to'xtab turing, kulchingizni olib keting axir. Ber mana endi olaman davayda. Bo'ldi, oldim. Takoy. Kir qilsana kulchimda. Endi kir bo'ladi-da bobo, qo'limni kir qilay. Bu qanday olma? O chupa-chups bor-u, yangicha chupa-chups chiqqan shunaqa. Bobo, men katta bo'lib qoldim, chupa-chups yeydigan yoshda emasman. Necha yoshsan bolam? Bobo, yoshimda esingizdan chiqardingizmi? Endi qarshilikda bolam. 18 yoshman-ku. Yaxshi ekan bo'ptiman. Mana bir dam olib kelay, keyin kelaman. Mayli bobo. Men ham dam olish degandek bobom o'zi juda ham charchab ketdim. Kun bo'yi u yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan u yoqqa uyimni remont qildim, mashina remont qildim, do'konni remont qildim. Qarochi endi yotib dam olaman. O'zimni remont qilaman endi.